Diqqat, shoshilinch xabar. Gidrometeorologiya xizmati markazi ertaga O'zbekistonda kuzatiladigan ob-havo haqida ma'lumot berdi. O'zbekistonga yana qahraton kelmoqdami? Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat, ertaga 21-dekabrdan sovuq antisiklon kirib keladi. Respublikaning barcha hududlariga tarqaladi. O'zbekiston bo'yicha ba'zi joylarda yomg'ir va qor ko'rinishidagi biroz yog'ingarchilik bo'ladi. Ba'zi joylarda shamol 15-20 metr sekundgacha kuchayadi. Havo harorati 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduz kunlari 3-8 daraja iliq atrofida bo'ladi. Respublika shimolida kechalari harorat 9-11 daraja sovuqgacha kuchayadi. Kunduz kuni esa 0-3 daraja sovuqgacha pasayadi. Respublika bo'yicha kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin deyiladi ma'lumotda.